O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vaziri, Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashi bosh kotibi Bag'dad Amriyev bilan uchrashuv o'tkazdi. Suhbat chog'ida O'zbekiston va kengash o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlikning dolzarb masalalari muhokama qilindi hamda bo'lajak tadbirlar jadvali ko'rib chiqildi. O'zbekiston Respublikasi Tashqi siyosat mahkamasi rahbari Bag'dod Amriyevni Qo'qon shahrida Turkiy kengash turizm vazirlari yig'ilishini muvaffaqiyatli o'tkazilgani bilan tabrikladi. Tomonlar turk dunyosining birinchi turizm poytaxti deb Qo'qon shahrining e'lon qilinganligi to'g'risidagi qarorni mamnuniyat bilan e'tirof etdilar. Suhbat chog'ida O'zbekiston va Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashi o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlikning dolzarb masalalari, tashkilot faoliyatini yanada mustahkamlashning tashkiliy jihatlari muhokama qilindi hamda bo'lajak tadbirlar jadvali ko'rib chiqildi. Yilning 31 mart kuni Qozog'istonning Turkiston shahrida o'tkazilgan norasmiy onlayn sammit chog'ida davlatlar rahbarlari tomonidan ilgari surilgan tashabbuslarni amalga oshirishning muhimligi ta'kidlandi. Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashi doirasida savdo-iqtisodiy, investitsiya va moliya sohalaridagi aloqalarni yanada kengaytirish mexanizmlariga hamda tashkilotga a'zo davlatlarning transport va tranzit salohiyatini izchil rivojlantirish va undan birgalikda foydalanish istiqbollariga alohida e'tibor qaratildi. Muzokaralarda Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashi doirasidagi ko'p tomonlama munosabatlarning boshqa masalalari yuzasidan ham o'zaro fikr almashildi.